yangi tizim. Davlatimiz rahbarining topshirig'i asosida endilikda xalq qabulxonalari va sektorlar rahbarlarining aholi muammolari bilan ishlashi yangi strategiya va tizim asosida tashkil etilmoqda. Bunda aholi bilan muloqot, yangicha yondashuv, davlat idoralarining bevosita birinchi rahbarlari eng og'ir chekka va olis hududlarga chiqqan holda mahalla-mahalla, qishloq-qishloq, ko'cha-ko'cha, uyma-uy yurib, aholi muammolarini o'rganish asosida tashkil etishga kirishildi. Toshkent viloyatining Chinoz va Yangiyo'l tumanlarida xalq bilan muloqotlar navbatdagi lavhamizga mavzu bo'ldi. Toshkent viloyatining Chinoz tumanidagi Kanalobod mahalla fuqarolar yig'ini chegaraga yaqin joylashgan bo'lib, bu yerda 2,5 mingga yaqin hamyurtlarimiz istiqomat qiladi. Mazkur hudud aholisining asosiy daromad manbai baliqchilik hamda chorvachilikdan iborat. 3-chi sektor hududidagi mahallaning Norqo'ziyev ko'chasida istiqomat qiluvchi Kichikboyevlar xonadonidagi o'rganishlar jarayonida doimiy ish bilan band bo'lmagan oila a'zolari ko'p ekanligi aniqlandi. 8 sotxli uyda esa 14 kishi istiqomat qiladi. Oila boshi Ravshan ota nafaqada, katta o'g'il mavsumiy baliqchi. Kichik o'g'il esa obodonlashtirish ishlarida band. Erta hayotdan ketgan opaning 2 nafar voyaga yetmagan farzandlarining tarbiyasi ham xonadon kelinining zimmasida. Ish joyi yo'q. Kollejda o'qiganman o'zimam. Nima kasb qilasiz? O'qituvchilik qilaman. Maktab bor. Maktabga nega dars bermaysiz? Bolam hali yosh, bog'cha yo'q, bolam berishdi. Endi bolam yoshiga yetsa, xudo xolasa. O'rganishda aniqlangan muammolar joyida hal qilindi. Tuman bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan Kichikboyevlar xonadonining 2 nafar a'zosi ish bilan ta'minlandi. Ular jamoat ishlariga jalb etildi. Tumanning tibbiyot birlashmasi shifokorlari esa oiladagi xastalangan farzandni nazoratga olib, unga tibbiy xizmat ko'rsatishdi. Kanalobod mahallasi hududida shu paytga qadar poliklinika bo'lmagan. Odamlar dardiga davo topish uchun uzoq yo'l bosib markazga borish kerak edi. Tumanning ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi esa 31 km narida joylashgan. Aniqlangan muammolarni bartaraf etish maqsadida bu hududda 50 qatnovga mo'ljallangan qishloq oilaviy poliklinikasi qurilish ishlari boshlab yuborildi. Shu bilan aholining tibbiy xizmatga bo'lgan talabi bir qadar yengillashadigan bo'ldi. 1986-yilda qurilgan mana bu maktab ham bunyod bo'lgandan beri kapital ta'mir ko'rmagan. 2008-yilda o'tkazilgan tom, sportzal hamda issiqlik tizimidagi yangilanishlarni aytmasa, ta'lim maskanida tayinli ish bo'lmagan. Na sinf xonalari, na laboratoriya xonalari umuman talabga javob bermagan. Eshik romlaridan tortib jihozlargacha o'z yoshini yashab bo'lgan. 394 o'ringa mo'ljallangan maktabda ayni paytda dastur asosida tubdan qayta ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Tuman sektor rahbarlari hamda mas'ullar doimiy ravishda bu ishlarni nazorat qilib borishmoqda. Respublika ishchi guruhi tomonidan ko'rib chiqib dasturga tushirildi va hozir mana ish ketyapti. Mana hozir 100% ta'mirlanyapti. O'sha laboratoriya ishki jihoz xonalari ham, o'zi kabinet ham juda ham mukammal ta'mirlanyapti. Mana shu quruvchilar tomonidan qilinib, endi ertaga 25 avgustga topshiramiz deyishyapti. Bundan tashqari o'quvchilarimiz 5-6 kilometrdan kelishadi, boyaga shu yerga transport qo'yilsa yaxshi bo'lardi. Aholi tomonidan bildirilgan talab va takliflar ishchi guruh tomonidan o'rganilib, muammo hal etiladigan bo'ldi. Maktab o'quvchilarining xavfsizligini ta'minlash hamda ularga qulaylik yaratish maqsadida sentyabr oyida avtobus qatnovi yo'lga qo'yiladigan bo'ldi. Chinoz tumanidagi Chorvador mahallasi hududida yashaydigan Tursunovlar oilasi o'rganishlarimizning navbatdagi manzili. Oilaning kichik vakili 8 yoshli Sarvinozning eshitish sohasida nuqsoni bor. Qand kasali borligi sabab 1 sinfni tamomlagach kasallik zo'rayadi va Sarvinoz umuman eshitmay qoldi. Sarvinozning otasi Malika ham doimiy shifokorlar nazoratida. Ishchi guruh tomonidan unga eshitish moslamasi topshirildi. Tuman bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida esa doimiy ish bilan band bo'lmagan aholi ish bilan ta'minlandi. Tadbir davomida 24 kishi ishga qabul qilindi. Kanalobod mahallasining Faiz ko'chasi 46 uyda istiqomat qiladigan Sodiq Ismoilov ham turmush o'rtog'i bilan ishga joylashdi. Shu paytga qadar uning aniq bir ishi bo'lmagan edi. Bu muammo ham hal etildi. O'rganishlarimizning navbatdagi manzili Yangiyo'l tumanining Umid mahallasi. Ishchi guruh kelganini eshitgan aholi rahbarlari bilan yuzma-yuz ochiq va oshkora suhbat qilgani to'planishdi. Barcha o'zini qiynayotgan masalalar hamda mahalladagi kamchiliklarni boricha bayon etdi. Sektor rahbarlari, mutasaddilar o'z o'rnida ularning savollariga birma-bir javob qaytarishdi. Ishchi guruh a'zolari mahalla ko'chalarini aylanib, xonadonlardagi vaziyatlarni o'rganishdi. Mavluda Muxtorova ijarada istiqomat qilayotgan uyda bo'lishdi. Yolg'iz ona 2 nafar farzandini katta qilmoqda. Yil avvalda oila boshi vafot etgach, shundoq ham og'ir bo'lgan xonat yanada tarang Kichik farzandidagi qand kasalligi bois topilgan mablag', olinayotgan yordam dori-darmonga ishlatiladi. Ijaradagi uyning holatini qoniqarli deb bo'lmaydi.
Aniqlangan kamchiliklar o'z o'rnida bartaraf etildi. Bu oilaning uy-joy sharoiti yaxshilanib, bandligi ta'minlanadigan bo'ldi. Kichik farzandi esa tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, viloyat endokrinologiya dispanseriga order berilib, ikkinchi guruh nogironligi tiklab beriladigan bo'ldi. Mahalla mutaxassisi Rano Ergashova esa ko'pchilik nomidan muammolarni o'rtaga tashladi. Asosan chorvachilik bilan shug'ullanadigan mazkur hudud aholisi uchun alohida molxona hamda tandirxonalar qurib berilishini so'radi. Yomg'irli kunlarga ham kam fursat qoldi. Qiradirdan qaytgan qoramollar uchun alohida joy zarur. Bu murojaat ham qanoatlantiriladigan bo'ldi. Mutasaddilar hududdagi bo'sh turgan 50 sotxli maydonda aholi uchun og'ilxona qurib berishni rejalashtirmoqda. Qishloq hayotini esa tandirsiz tasavvur etish mushkul. Bu masalaning ham tez orada ijrosi ta'minlanadi. Odamlar orasiga chuqurroq kirib borish, ularning dardini tinglash, taklif va tavsiyalarini inobatga olgan holda faoliyatni yo'lga qo'yish bugungi kun talabi. Mazkur talab hayotiy va har tomonlama asosli ekanini barcha darajadagi sektor rahbarlari, mutasaddilarning uyma-uy, ko'chama-ko'cha yurib, odamlarning muammolarini aniqlash va hal qilish borasidagi sa'y-harakatlari tufayli qisqa vaqt ichida erishilayotgan ulkan ijobiy natijalar ham yaqqol isbotlab turibdi.